Mana 2 kundirki O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurgan Tojikiston Respublikasi jurnalistlar uyushmasi delegatsiyasi poytaxtimiz Toshkentda joylashgan Respublika telekanallari, bosma ommaviy axborot vositalari faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Delegatsiyaning navbatdagi tashrifi Buxoro viloyatiga bo'lmoqda. Tojikiston va O'zbekiston jurnalistlari uyushmasi raislari boshchiligidagi delegatsiya a'zolari Buxoro temir yo'l vokzalida kutib olindi. Buxoro viloyat hokimligi axborot xizmati rahbari, O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi Buxoro viloyat bo'limi rahbari hamda Istiqlol teleradio kompaniyasi, shuningdek Buxoro viloyat teleradio kompaniyasi direktorlari mehmonlarni samimiy kutib oldi. Bizning bu safarimiz bizda nihoyatda katta taassurot qoldirdi. Hattoki kutganimizdan ham ortiqcha bo'ldi. Buning hammasi hammamizga ma'lumki, masalan, mana shu ikki davlat rahbariyati, Tojikiston prezidenti millatimiz peshvosmo muhtaram Emomali Rahmon hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyevlarning tashabbusi bilan bu bizga endi qanday tushuntirsam bo'ladi? Biz kutgandan ham ortiq bo'ldi. Bizning bu safarimiz masalan Toshkentda bo'ldik. Mana bugun Xudo xolasa Buxoroni sayratamiz. Bu yerda bizning maqsadimiz mana shu jurnalistika sohasida hamkorliklarni oshirishdan iborat. Bugungi kunda agar biz taassurotlar haqida yana to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent ayniqsa umuman O'zbekistondagi yangiliklar bu nihoyatda baland sur'atda bo'lgan. Buxoroga tashrif davomida mehmonlar Sharif shahrining tarixiy manzillari bo'ylab sayohat qilishadi. Shuningdek, ular respublikada o'z o'rniga ega Buxoro viloyatida joylashgan yagona nodavlat telekanal Istiqlol teleradio kompaniyasi faoliyati bilan yaqindan tanishishadi. Jarayonlarni dasturlarimiz orqali yoritib boramiz.